Salom dostlar, bugün sizler bilan biz ko'p savollar bo'layotgan odam qo'shish botdan foydalanish sirlarini o'rganamiz. Birinchi o'rinda do'stlar sizlarga aytib o'taman, start tugmasini bosib olasiz. Undan so'ng men kanalga obuna bo'lganman. Mana bu kanalga, Scratch TV dars nomli kanalga obuna bo'lasiz. Bu kanalga obuna bo'lganingizdan keyin esa yana botga qaytib turib, botga qaytgan holda sizlar mana bu PHP builder bot orqali yasaldi, ularga e'tibor bermaysizlar. Tanga yig'ish tugmasi bor. Bu tugma orqali bonus olish degani bor. Bu orqali siz har kuni 1 tanga bonus olib borasizlar. Har kuni shu tugmani bosib tursangiz. Bu kanallar degani, bu mana shu kanalga kirsangiz, mana shu yerda kanallar berib boriladi. Hozir anchada tepada, hozir hech kim tushunmaganlar uchun mana shunaqa kanallar chiqadi. Mana shunaqa kanallar va o'rtasida tugmalar, kanal kirish, obuna bo'lishni bossangizlar, qaytib turib, tekshirishni bossangizlar, sizlarga tanga beradi. Tanga beradi. Shunaqa qilib, har bittasiga kanalga kirasizlar, tekshirish. Keyin botga kirib turib, tangalar soni oshgandan so'ng, masalan, men Masha akani botidan, Masha akani botidan 50 tanga ishladim. Shu kanallarga obuna bo'lib, promokodlar ishlab. Endi do'stlar, shu keyin bu hisobim degani bossanglar, sizlarga shu nechta buyurtma bajar do'stlar, kechirasizlar. Mana nechta buyurtma tangalaringiz, buyurtmalaringiz nechta, masalan, 2 ta kanalga obuna bo'lganman men, shuncha menga 50 tanga bergan. Ogohlantirishlar bo'lgan. Ogohlantirishlar agar 3 ta bo'lsa, do'stlar, sizlar avtomatik ravishda botdan ban qilasizlar. Spamga o'xshagan narsa. Botib yoza olmaysizlar, harakatlana olmaysizlar. Keyin do'stlar, mana shu keyin do'stlarni taklif qilish. Bu tugmalar 2 xil bo'ladi. Foto banner degan tugma bor. Foto banner tugi degan tugmada shu joyda. Nima desa bo'ladi? Odamlarga tarqatasizlar shu rasmni. Tarqatganlaringizda bu botga kirib, odamlar taklif qilinganda sizlarga 20 tanga beriladi. Ular har bir kanalga a'zo bo'lgani uchun sizlarga 0.1%, masalan, ular har bir kanalga a'zo bo'lgani uchun sizlarga yarim tangadan berib boriladi. Orqaga. Keyin do'stlar, obunachi yig'ish degan tugmadan tugmani bossanglar, tangalar hisobi oshgandan keyin mana shu yerdagi anaqa buyurtmalardan xohlaganlaringizni bosib kanallaringiz statistikalari silkalarini tashlab, masalan, bizda hozir 100 ta a'zo yo'q, tanga yo'q. Keyin ko'rsataman ikkinchi qismini ham. Magazin degan bo'limdan sizlarda agar tanga to'plamayotgan bo'lsanglar, bu yerdan mana shu tangalar sotib olishlaringiz mumkin. Keyin mana shu yerdan qoidalar. Keyin mana bu tugma orqali bular biron bir do'stingizga ID raqamini bilsangiz, ashinga tangingizni o'tkazib berishingiz mumkin, ko'payib ketsa. Men bu orqali boshqa akkauntimga tangalar o'tkazganman. Hozir sizlarga shu boshqa akkauntimni ko'rsataman. Mana shu boshqa akkauntim. Boshqa akkauntimdagi tangalarni hammasini o'zim o'tkazganman. Hisobi mana. Bu yerda 8648. Ko'rasizmi do'stlar, mana shu promo kodlar olib, anaqa tangalar yig'ib, kanallarga obuna bo'lganim uchun menga tangalar berilgan. To'g'ri, ko'proq odam taklif qilish shunaqalar bo'lmagan. Men asosan promo kodlarga harakat qilganman. Bu kanalda obunachilar qancha oshgani sari mana bu kanalda. Bu kanal va yana bitta kanal bor. Mana shu kanaldagi obunachilar soni qancha oshsa, promo kodlar tashlashlar ko'payadi. Mana shu botlarga startlar bossanglar ham admin asha aka, asha aka nimalar tashlaydi. Nima desa bo'ladi, shunaqa promo kodlar tashlaydi. Bu botdan shu foydalanishlaringiz shunaqa bo'ladi, do'stlar. Keyin endi mana obunachi yig'ish bo'limini sizlarga o'rgatib qo'yay, do'stlar. Masalan, men 100 tanga beramiz, 20 ta a'zo. Keyin mana ko'ryapsiz, mana shu kanalga sizlarga o'z kanallaringiz joylashlaringiz mumkin. Buning uchun biz o'zimizni kanalimizni olamiz, silkasini to'lovi. Keyin u botda admin qilamiz kanalga, kanalni boshqarish qilib turib. Administratorlar qo'shish degan joydan mana shuni admin qilib, hop, saqlash. Admin qilganimizdan keyin do'stlar, botga qaytib o'tamiz. Botga qaytib o'tib turib, kanal silkasini bunday holatda jo'natamiz do'stlar. Nima desa bo'ladi? Space. Faqat mana shu so'zlarni kuchukcha yoki oldiga http://tmlarda yozmaysizlar. Faqat shu so'zini yozasizlar. Keyin enterni bossanglar, shu nima yuborishni bossanglar, mana sizlarga kerak muvaffaqiyatlar qo'shildi. Tekshirib ko'rish uchun mana shu kanalga kiring. Mana bizni kanalni ashyoga qo'ydi. Kanalga kirish deysizlar, obuna bo'lib turib, ashyo sizlarga
tenge olish qilishadi. Bu yerda buyurtmachi o'z buyurtmasidan tenge olish mumkin emas. Butga qaytamiz do'stlar, keyin eng ko'p odam taklif qilgan odamlarni ko'rsatib beradi bu yerda. Endi men bu yerda eng ko'p odam taklif qilgan odam mana shu ekan. Birinchi o'rin statistikasini ko'rsatib promokod. Bu promokod tashkanalarga tashilgan promokodni yozsanglar, bunga sizlarga tanga beradi, shu admin belgilagan tangani. Keyin do'stlarni taklif qilishdi, bo'limini ko'rsatib o'taman. Gipebarner degan bu hali ta'mirda do'stlar. Keyin to'g'rilashar ekan, akadan so'radim. Qoidalar degan bo'lim ham ta'mirda bo'lsa kerak do'stlar. Hali kiritilmagan ekan. Tanga yig'ish eng ko'p odam taklif qilgan kuzatish. Kuzatish bo'limiga kirsanglar do'stlar. Buni kuzatish mumkin. Nashi nima qabul qilingan, ashini kanalmash kanalda sizlar ko'rib borishlaringiz mumkin deyapti. So'nggi buyurtmalar soni 5 ta. Men 5 ta kanalga a'zo 5 ta anaqa kanal tashalgan bo'tga degan narsani bildiradi bu yerda do'stlar. Demak, qaysi tugmani tanga yig'ish degan tugmani do'stlar sizlarga o'rgatib o'tdim. To'g'ri, bitta narsa so'ralib qoladi. Bizga ham shunaqa bot kerak deb. Unda do'stlar, shu kanalda meni kanalim bor YouTube'dagi Scratch TV dars. Ashu kanalga men ashu kanalda mash videoni tayigiz. Bitta kanal silkasini tashaymiz, ya'ni rasmiy Telegram kanal silkasini tashaymiz. Ashu yerga kirsanglar do'stlar. Ashu yerga kirganlaringizda Scratch TV dars mash kanalga kirsanglar. Mash kanalimga kirsanglar sizlarga nima o'zim lichkamni tashayman, osha okani ham lichkasini tashib berishim mumkin. Sizlarga osha bot yaratib beradi sizlarga. Bot yaratish o'rgatish xizmatlari va bot yaratib berish xizmatlari bor. Hozir u aka uncha pulga ishlamayapti, faqat nima boshqa odam qo'shish, usa berish, boshqacha start bo'lsa, shunaqa ishlarga ishlayapti hozir. Hozir men ham yasab berishim mumkin do'stlar, bot yaratishlarni men ham bilaman. Bot yaratish, prosmotr vizom qilish, tugmalar bunaqa tugmalar yaratish. Do'stlar, sizlarga o'zim haqimda o'tsam, tushuntirib o'tsam. Men do'stlar, Telegram kanallarga soxta obunachi naqd qura olaman. Rostakam odam ham qo'shib berishim mumkin, xohlasanglar, ichkan bo'lsanglar. Bunaqa tugmalar yarata olaman. Comment degan so'zlar bor, shunaqa joylarga qo'yib bera olaman. Like bosish, do'stlarga yuborish. Kanallaringizga shunaqa narsalar qo'yib berishim mumkin. Keyin mana like'lar bilan prosmotrlarni ko'paytirib berishim mumkin do'stlar. Shu kanalda o'zim bitta prosmotrni ko'paytirganman. Juda ko'p qo'yganman do'stlar. Mana do'stlar, ko'ryapsizlarmi? Bu soxta mana prosmotrim. Yo'q, rost soxta emas, haqiqiy. Lekin mana obrazga qarasanglar, buni nima qilganman? Men o'zim ikki xil yo'li bor buni, ya nakrutka prosmotr qilish va haqiqiy prosmotr qilish. Bu nakrutka prosmotr, 100% nakrutka bu. Keyin xuddi shunga o'xshagan mana ham bu nakrutka emas do'stlar. Lekin mana u. Buni taxminan 50% ga yaqin nakrutka, qolganini yana bitta yo'li bor, ko'paytirishda. Kanalizga odamlar kirmasa ham ko'rishadi. Prosmotr ko'paytirishda ikki xil yo'lni tashlayman, uning uchun biz obunachilarim soni 100 ta yetishi kerak. Birinchi tashlashim uchun taxminan 70 ta bo'lishimiz kerak. 70 ta bo'lsa do'stlar, prosmotr uzun qilish va like ko'paytirishni o'rgataman. Mana bunaqa qilib, mana 51 ta, 53 ta prosmotr nima like bosishlar soxta do'stlar. Bular hammasi soxta, men javob beraman, o'zim aytib qo'yaman. Soxta qilganman bularni do'stlar. Endi YouTube kanalimizga obuna bo'linglar. Like bosinglar do'stlar. Bo'pti, ko'rishguncha sizlar bilan Azamxon Abdulsalom bo'ldi. Ko'rishguncha do'stlar.